Aynan biz o'zimizni vazifamizni bajarishimiz uchun nima kerak bo'ladi bizga? O'zimizni olganda kontraktni kim tuzadi? Inson qanday yaraladi? Har bir inson o'zi bu kim? Demak, chuqurlashamiz. Har bir inson bu alohida ruh. Lekin yer uchun moddiylik ustun. Yer moddiy narsa. Ushlab ko'rinadigan narsa yer energiya emas. Yer planetasi bu moddiy. Va bunda yashovchi qatlam, bunda yashovchi qism moddiy qismga ega bo'lish kerak. Va shuning uchun yana bizga tana berilgan. Lekin kontraktni faqat ruh tuzadi. Mana shu tanani ichidagi jon, mana shu tanani ichidagi ruh tuzadi bu kontraktni. Rivojlanish, o'sish kontraktini ruh tuzadi. Demak, bundan kelib chiqadiki, siz asosiz ruh. Siz asosiz tanimas. Siz asosiz yana bir qismi qalb. Sizga yordamchi qurol bu faqat tana. Taningiz faqatgina yordamchi qurol. Boshqa hech narsa. Taningiz bilan birga yaralmagansiz. Unga katta aksent berishni hojat yo'q. Taningizga katta e'tibor qaratishni hojat yo'q. To'g'ri, uni sayqallaymiz, uni ko'rsatlashtiramiz, uni ustida ishlaymiz. Buni hammasi biz yer matritsasi yashayotganligimiz uchun, matritsani talabi uchun. Lekin aslida biz sayqallashimiz kerak bo'lgan narsa bu ruh ekan. Bizni o'stiruvchi qism bu ruh ekan. Bizni rivojga boruvchi, bizni missiyamizga boruvchi, bizni vazifamizni bajarishimizga va o'z savollarimizni yechishimizga, yopishimizga yordam beruvchi qism bu ruh hisoblanadi. Va ruh yaratuvchi bilan olingan holatda bo'ladi. Yaratuvchi. Buni xoh Alloh deb oling, xoh Xudo deb oling, xoh Tvorets deb oling, xohlang yaratuvchi, xohlang borliq ongi, borliq deb qarashingiz mumkin. Noilmiy tilda biz yaratuvchi deb ishlatamiz. Demak, har bir ruh yaratuvchi bilan ulangan holatda bo'ladi. Chunki ruh yaratilishini o'zi yaratuvchi tomonidan bo'ladi. Har bir tana shakllanganda, onani qornida embrion bo'lib shakllangandan, uni tug'ilishigacha bo'lgan davrda yaratuvchi tomonidan unga dam solinadi. Ya'ni unga jon ato etilishi, uni ichiga ruh kirgizilishi bu yaratuvchini bitta dami. Dam qanday ma'noda? Nafasi. Yaratuvchini bitta degani bilan bizni tanamizga jon ato etiladi va bizni tanamizga energiya kiradi, ruh kiradi.